Yorib tashlasang shunday. Haligi adasi. Ma, og'zing yo'q, bosh og'riyapti. Jim bo'lsang bo'ldi. Buni yarmi ham yetardi bir umr jim yurishimga. Voy, Shahnoz. Ko'ryapsanmi, yarashmaydi sanga bunaqa telefonlar. Yo'q, man boshqa olib bering demayapman, man shuni ishlataman. Sanga bunaqa telefonlar chidamaydi. Sanga bundan keyin faqat iPhone beraman. Ushla buni. Sanga orzu bo'ladi bunaqa telefonlar. Qayerga ketyapsan? Oyimnikiga. Qancha bo'lib borib kelganingga? Sog'inib qolyapman-da, 15 kun. Hech qayoqqa borish yo'q. Bo'ldi, tamom. Onang bilan gaplashdim. Biza bilan kelib bir oy yashanglar. Onamga ketaman degan gapni ishlatma qaytib. G'azabim ketirasan. G'azab shunaqa bo'lsa, bir navratingizni ham ko'rish nasib qilsin, ey. Ma, rulga o'tir. Rulda nima qilaman? Sanga oldin mashinangni qayoqqa bormoqchi bo'lsang, o'zing borib kel. Masalan, shopping bo'lib yuraymanmi? O'zing hayda. Bunaqa yer lotereyada ham tushmadi-yu. Hey, Iskandar Buildingning mezbon loyihasidan 5 ta kvartira sotib oldim investitsiyaga. Qaraganda arendaga berib pulini yeb yotasan. Тем более hammasini sani nomingga oldim. Voy, nimaga? Ko'chaga haydab yubormasin deb endi sen qattiq gapirma, ko'nglingga qarab yurayman-da. Man bunisini уже ko'tara olmayman. Bu xotiningizga bir qattiq syurpriz qo'yargansiz, bu hushidan ketdi mana. Komada mana ko'rsatyapti, ko'ryapsizmi? Ey, xotin, o'zingga ket. Ey, tur. Ey, tur. Tushimda shunaqa syurprizlar qilib tashlabsiz. Ko'taramay komaga tushib qolman. Ana, ko'rdingmi? Bunaqa syurprizdan любой erkaklar xotiniga qiladi. Просто sizlar ko'tara olmaysizlar. Если Aka, ketyapsiz? Og'aynilarim kelibdi. To'ydan keyin hech qayerga chiqmayman deb va'da bergandingiz-ku. A, pastda qarab turibdi. Bo'pti, boravering o'shalarni oldiga. San bugun tushyapsanmisan yo o'ldingmi uyingga? Alo, Jo'rajon, men bugun tug'ilgan kunim ekan. Hozir qarindoshlar kelyapti-da, ertaga chiqaman, Jo'rajon. Boshqa kun ko'rishamiz. Aldayapti-da bu. Tug'ilgan kuni qishga-ku. Buni bugun tug'ilgan kuni emas, buni o'lgan kuni bugun. Qani, bugun chiqib ko'ring. Jo'rajon, mani ushlab ollaring, 6-etajdan sakramoqchiman. Ha, qo'ymayaptilarmi eshigidan? Qanaqa xotin? Masalan, duxumni ko'rsataman. Tasha o'zingni, tasha. Nima qilyapti ular? Qo'qopti. Ne yozib, ne. Sakraganmi o'zi? Ay yo'q, ey, buni xotini oti yarmasa duh qilolmaydi o'zi sakrashga. To'g'risini ayt, xotining qo'ymayapti a? To'g'risini aytsa shuni deb bo'ldi. Ha, keyin sen xo'p deding-da. Qayda xo'p deyman? Shunday urdim, shunday urdim. Shunday tizzalab olgan. Kechiring mani deydi. Oyog'im shunday quchoqladi. Yomon vahshiyman. Ha, adasi? Ip bilan tepaga chiqmoqchiman uyga. Ha, lift bor-ku. Lifting kerak emas menga. Sport sog'liq garov. Ip bilan chiqaman. Qayoqqa ketyapsiz? Jo'rlarimni o'liga. Tez uyga kiring. Ha, hozir tushib aytib chiqay. Kiring dedim uyga. Alo, xotinni qarindoshlari kelayotgan bo'ldi, jo'rlar. Tushonmayman. Eshitib o'tiribmiz shu yerda. Men ham edim sendek, sen ham bilding mendek. O'shaning uchun qarab yurish kerak edi. Tushundingmi?